Qo'lni bering, ey, savdoni qilaylik. Ishni ertaroq pishgani yaxshi. Moshina shu. Klient tayyor. Pul naq. Endi 4-5 kunda bo'lsa ham naq bo'ladi-da. Shunday. Shu mashina sotildimi, pul qilinadi. Shunday, hozir qilyapman, deyapti, qolgan qochib ketaman. Olindimi, pul qilib beriladi, iloji yo'q. Ha. Shunday uyga mashinani olib borgandan keyin qarab o'tirmaysiz, yotib uyqusi kelmay odam. 85 million so'm bersak bo'ladi. Ancha kam ketadi. Ha? Endi Kamini Xudo 16 to'ldiraveradi. million bermasa kerak, Kamini 20 Xudo to'ldiraveradi. Ya, bitta qarang, bitta 15, bitta 15 ta 61 millionga Biz sotdik. 200 dollar pomidor odamda uncha pul qo'ya olmaymiz, 80 90 misol. Shunday. Aka, qochirmay qo'yamiz. Misol 110 desak ham, 120 desak ham birov urushmaydi. Shuning uchun 105 aytib turibmiz, ko'p emas, kamroq savdosi bor aka. 50 million so'rasangiz ham haqsiz. To'g'ri. Lekin hamma narsani hisob bilan aka. Yili 20, oldi orqa butun, bir bolani yangi, akkumulyator yangi. Ko'nglingiz 100 mi? Ko'nglim 100 aka. Bilib o'tiribman, ko'nglingiz 100 deydi, men qarang. Bitta 95 Men qarang, bundayda aka. Moshinani holatiga qarab so'raymiz. Siz ham holatiga qarab sotasiz. 100 millionga sal qimmatligini o'zingiz ham bilasiz, men ham bilaman, chunki siz ham bozorda yuribsiz, men ham bozorda yuribman. 90 dan nima o'tib berasiz? Mana mayda-chuyda qilmaylik. Ya aka, berildi. Ha? Ya, bo'ladi, nima bo'lmaydi. Ha? Ayting, bir nima o'tib beraman deng qani? 100 dan bir nima o'tib beraman. Ya, aka. Bo'lmasa 90 dan o'tib beraver. 96. Mana sizga soya ham qilib turaman mana aka. Turgan qoldi. Ha? Ya, demaydi. Xayr, biron nima o'tib bering 90 dan. Mayli, 100 Olsinlar, baraka topsinlar. Bir general pulni o'tib beraman. Tursam, ketadi aka, hujjat. Baraka topsinlar, minsinlar aka. Aka, bizga uncha 90 o'zimizga kelmaganda aka. Biz 200 dollarga ishlaydigan odam agar qolsa, bo'lmasa 100 ga ham ishlab ketamiz, unda ko'p qo'ya olmaymiz bir mashinaga. Oldingidek 5 million, 10 million yo'q aka. Mehnatini qilamiz, 2-3 kun yuvamiz, tozalaymiz, kam-kam buzuq joylarni to'g'rilaymiz aka. Sizga kelguncha bu tayyor bo'lib keladi-da. Baribir bo'ladi texnika. Xudo xohlasa siz 5 yil без расход minasiz aka buni. Tayyor mashina. Ha, shu 90 dan generalni pulini o'tib bering. Yo'q aka. Ha? Siz hurmatingiz bor, obunachilaringiz hurmati hammasini hisobga olib aytib bergan. 100 dan bir nima o'tib beraman. Ya, 90 ga berolmayman. 100 nimaga? Men qo'lingizni ushlashga qo'rqib qoldim 100 degan. Aka, Ha, barakating qani, shundan qolmasa keyingisidan qolar. Ya 90 Boshqasidan qolar. Oshib turibdi 90 dan aka. Baraka deb beraman aka, hech kim urishmaydi. Ha, bering. Ya, bering. Shu baraka topib minsinlar sizdan bitta mashinani olib. Men qarang, bank demaylar, boshqa demaylar, endi bir kunda pulingizni qilib beradilar. Ha, keyingi bozor qarang, keyingi bozor mashina bozordan chiqib mashina olasiz, ungacha qilib beradilar pulingizni. Bo'ldi aka, Qilib mayli. beradilar. Uyda turdi nima, akada turdi. Ha, shunday, ha, to'ppa to'g'ri. Ha. Barobar 90 bersalar bo'ladi. Yo'q aka, Ha? berolmayman. Naqd pulga. Yo'q aka. Bi. Bersam u quruq mehnat qilganimiz qoladi. 95 ga berolmayman. Berilgan bitta sotayapman, birdan olib tashlab. Bo'lmasa qani to'g'ri kelsa, men ham sotib ketganim yaxshi. 91 millionga bo'ladi. Yo'q aka. 95 demang, 95 95 yalg'on. ga berolmayman aka. Rost. Ya, unda demang, Yo'q, chin yurakdan aka 95 berolmayman. 95.